Mana Eltazar va sen bilan ertalabki prokulkaga chiqdik va ertalab soat 8. Mana bu bizni o'sha men yashaydigan nima semt. Anaqasi mana bu shunda tog'lar, o'rmonzorlarning tagida shahar boshlanadi. Universitet tepada bu yerda. Yerda mana bu yerga kombini tarafga qarab yurib ertalab prokulka 1-2-3 km piyoda yurish kerak. Bu yerda ertalab tura solib tiqishtirib zavtiriq qilib ishga ketish degan gap yo'q. Odam 2-3 soat piyoda yurish kerak, men yuguraman. Shuning uchun men Eltazarovani ham o'rgatyapman. Endi ishga borganda ertalab 6-da ko'chaga chiqib yursa, Samarqandda tentak ko'p qolganda o'ylasa kerak odam. Lekin bu yerda hamma yuradi. Hamma yoki ertalabdan ishlaydi. Meni ham olingdi endi. Ichida yuguradigan beg'ovoy daroshka qilib qo'ygan. Chunki mashina yo'ldan, mashinalardan uzoq bo'lgani uchun o'shalarda yuguramiz. O'shalardan yugurib o'taman aslida. Domlalarni yugurib o'tadigan joylari. Domlalarni yugurib o'tadigan joylari deyapman. Shaharda o'rtasida arpazormi bu? Cholizor. Mana sholi paya. Sholi endi anaqa boshlagan, tugib boshlagan, boshoq chiqarib boshlagan. Yana bir oylik umri qoldi, bir oydan keyin. Sentyabr boshida. Bu mana bir odam iti bilan sal vaqtliroq soat 7-8 orasida hamma iti bilan chiqadi. Hammanin hozir emas. Hammaning 2-3 tadan iti bor. Biroq bola qilmasa ham it qiladi. Albatta. Nechidan bolasi bor haqiqatan ularni? Bola ko'pi bilan 2-ta, bo'lmasa 1-ta. Qonun bo'yicha chegaralanmagan lekin 3-ta 3 farzandli onaga uy, mashina berdi. Chunki tug'ilish juda kamayib ketgan. Chunki Yaponiyaning har yili 250 million aholisi qisqarib boryapti. Mana bu apartmentlar bu yerda. Bu hammasi bizni universitetning studentlari uchun. Hammasi mana bitta deraza, bir eshik. Ya'ni bir xonali kvartiralar hammasi. Bu yerda Yaponiyada hech qachon bir kvartirada 2 kishi birga turmaydi. Er-xotinlar ham deb alohida yashaydi. Hozir moda bo'lyapti bu yerda. Masalan, men tanigan bir professor bor, xotini Tokioda yashaydi, o'zi Osakada yashaydi. Shanba bozor kunlari ya bu boradi ya u keladi. Shunaqa hayot. Bu yerda o'ta ketgan darajada modern. Mana bu shaxsiy uylar. Ikkita bir-biriga o'xshagan uy yo'q, ikkita bir-biriga o'xshagan mashina yo'q. Men hayotda chiroyli. Mana bitta odam 4 ta mashina bor ekan. Mana bitta odam juda zamonaviy. Bem. Ya unaqa mashina ko'p. Qizlar bu qizlar minadigan mashina. Bitta mana kechkina yaxshi mashina. Ha, u bizning uyimiz oldida ham bor. Mana BMW nihoyatda mashhur bir Amerika mashinalari. Nima qilyapsan deb alay qiladi, gap qiladi.